Salom, qadrli o'quvchilar. Yozning issiq va qaynoq kunlarida hormay tolmay bilim olayotgan abituriyentlar. Esingizda bo'lsa, biz siz aziz o'quvchilardan o'tgan safar sintaksis bo'limiga kirish qilgan edik va unda so'z birikmasi mavzusini o'tib tugatgan edik. Mana bugun biz undan keyingi mavzu bo'lmish gapning birinchi darajali bo'laklari, kesim va ega haqida to'xtalib o'tamiz. Kesim nima degan savol paydo bo'ladi. Kesim gapning asosiy markaziy tushunchasi bo'lib, gapning fikriy muntarajasini tashkil etadi. Kesim bo'ladigan so'z gapda albatta shaxson zamon va may qo'shimchalarini olib kelish kerak. Ana o'sha so'zgina bizda kesim bo'la oladi. Hozirgi kunda kesimlar qaysi so'z turkumi bilan ifodalanishiga qarab ikki turga bo'linadi. Ulardan birinchisi fe'l kesim, ikkinchisi esa ot kesimdir. Fe'l kesimlar asosan fe'l so'z turkumining vazifa shakli bo'lmish sof fe'l hamda sifatdosh bilan ifodalanadi. Misol uchun u yaxshi o'qidi. O'qidi bu yerda sof fe'l bilan ifodalangan fe'l kesimdir. Ikkinchisi ot kesimlar esa ot va otlashadigan so'z turkumlari, xususan sifat son, ravish, olmosh, madal va undov so'zlar bilan ham ifodalanishi mumkin. Misol uchun Toshkent chiroyli shahar. Shahar so'zi bu yerda nimadir yoki qayerdir holatida savolga javob bo'lib ot kesim vazifasini bajargan va ot kesimning tarkibida albatta mansandir, missizdir kabi bog'lamalar ham bo'lishi kerak. Ular ot so'z turkumini kesim sifatida bizga shakllantirib beruvchi vositalardir. Ana endi kesimlar tuzilishiga ko'ra yana ikki turga bo'linadi. Ulardan birinchisi sodda kesimlar, ikkinchisi murakkab, ya'ni qo'shma kesimlar. Sodda kesimlar asosan bitta so'z bilan, murakkab va qo'shma kesimlar ikki va undan ortiq so'zlar bilan ifodalanadi. Misol uchun, mana bu yerda keltirilgan misollarning hammasi murakkab fe'l kesimiga misol bo'la oladi. Xususan ulardan birinchisi fe'l plus fe'l shaklida ifodalangan qo'shma fe'llardir. Biz ularga xususan olib kelmoq, borib kelmoq, kirib chiqmoq, sotib olmoq, qaytarib olmoq kabi bir qancha fe'llarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Misol uchun, u kitob olib keldi. Nima qildi? Olib keldi. Ikkinchisi bu ko'makchi fe'l so'z qo'shilmalaridan ifodalangan murakkab fe'l kesimlardir. Misol uchun u ichidagi gaplarini aytib qo'ydi. Aytdi, lekin qo'ymadi. Bu ikki holat bizda baribir ham murakkab fe'l kesimiga misol bo'la oladi. Uchinchi holatimiz iboralar bilan ifodalangan murakkab fe'l kesimlardir. Misol uchun uning boshi ko'kka yetdi. Boshi ko'kka yetmoq degan ibora bu yerda bitta vazifani, ya'ni murakkab fe'l kesim vazifasini bajargan. Ana endi murakkab fe'l kesimni topish qiyin emas, lekin murakkab ot kesimni topish biroz vaqt talab etadi. Shuning uchun ularga diqqat bilan e'tibor beramiz. Ulardan birinchisiga ot plus fe'l tipidagi qo'shma fe'llar bilan ifodalangan murakkabot kesimlar kiradi. Misol uchun u vaqtida javob berdi. Javob bermoq bu yerda murakkab ot kesim vazifasini bajargan. Biz ularga yana ko'pgina misollarni kirita olishimiz mumkin. Misol uchun hop, so'roq qilmoq, javob bermoq, tasalli bermoq, odat qilmoq, harakat qilmoq degan ko'pgina fe'llar mana shularga misol bo'la oladi. Ikkinchimiz harakat nomi qo'shimchalaridan keyin keladigan kerak, shart, zarur, darkor, lozim degan zaruriyatni ifodalovchi madal so'zlardir. Ular gapda bittagina murakkab ot kesim vazifasini bajaradi. U talaba bo'lishi kerak. Uchinchi holatimiz ot va otlashadigan so'zlardan keyin keladigan edi ekan, emish emas degan to'liqsiz fe'llardir. Ular ham gapda bitta murakkab ot kesim vazifasini bajaradi. Misol uchun kecha havo yoqimli edi. To'rtinchi holatimiz ot va otlashadigan so'zlardan keyin ifodalanadigan bo'lmoq, sanalmoq, hisoblanmoq so'zlaridir va u fe'llar gapda o'zining ma'nosini yo'qotgan holatdagina murakkab ot kesim, ya'ni bog'lama vazifasini bajara oladi. Biz bularga men talaba bo'laman shaklidagi fe'llarni kirita olishimiz mumkin. Va kesimlarni istisno qilib biz yana nomustaqil va mustaqil kesimlarga ham bo'lganmiz. Xususan sal shart mayli agar ikkita gapning o'rtasida kessa va shart ma'nosini bildirsa, bu bizdan nomustaqil kesimdir. Agar sal shart mayli gapning oxirida kelsa hamda orzu istak ma'nosini bildirsa va gap ana o'sha bilan tugallansa, u gapda mustaqil kesim vazifasini bajaradi. Kesim sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi biz ega bo'lagiga o'tamiz. Chunki ega to'g'ridan-to'g'ri kesimga bog'lanadigan tabiiy bo'lakdir. Birinchi darajali gap bo'laklarining asosi kesim bo'lsa, unga to'g'ridan-to'g'ri bog'lanadigan bo'lak bu egadir. Ega asosan kim, kimlar, nima, nimalar va qayer degan so'roqlarga javob bo'ladi. Ega har qanday so'z turkum bilan ifodalanishi mumkin. Faqatgina
Ega od va olmos bilan ifodalangandagina to'g'ridan-to'g'ri ega vazifasida bo'lishi mumkin. Qolgan so'z turkumlari esa faqatgina otlashgan holatdagina ega vazifasida kela oladi. Eganing tarkibida so'z yotuvchi qo'shimchalar, egalik qo'shimchalari va ko'plik qo'shimchalari bo'lishi mumkin, lekin hech qachon kelish qo'shimchalari bo'lmaydi. Siz bunga e'tibor bering. Misol uchun, o'qituvchilarim yaxshi bilim berishmoqda degan gapimizda kimlar? Ya'ni o'qituvchilar. Bu yerda bu so'z gapda ega vazifasida kelgan va uning tarkibiga e'tibor bersak, ham so'z yasovchi, ham ko'plik qo'shimchasi, ham munosabat shakli bo'lmuş egalik qo'shimchalari ham mavjuddir. Yoki bo'lmasam, men yaxshi o'quvchiman degan gapimizda kim? Men. Bu yerda olmos so'z turkumi ega vazifasida kelmoqda. Ana endi qolgan so'z turkumlari esa faqatgina otlashganda ega vazifasida kelishi mumkin. Misol uchun, yaxshilar ko'paysin degan holatimizda yaxshilar kimlar? Ya'ni yaxshi odamlar deb turib odam so'zi tushgan va sifat so'z turkumi gapda otlashib ega vazifasida kelgan. Ikkinchi holatimizda o'qish, yuksalish, ya'ni o'qish harakati deganda harakat nomi otlashgan va gapda ega vazifasida kelgan. Uchinchi holatimizda esa ko'plar meni duo qilmoq degan gapimizda ko'plar, ya'ni ko'p odamlar, odam so'zi tushib qolgan va gapda ravish so'z turkumi otlashib ega vazifasida kelgan. Yoxud o'qigan o'qdan o'zar desam, kim? O'qigan odam sifatdosh otlashgan va gapda ega vazifasini bajargan ekan. Ana endi savol tug'iladi. Gapning bu ikki bo'lagi har doim asosiymi? Yo'q. Ba'zida ega gapda tushib qolishi mumkin, lekin kesim hech qachon gapda tushmaydi. Kesim gapning asosiy markazini tashkil etuvchi bo'lak bo'lib, u har doim kesimli qo'shimcha sifatida shakllanadi hamda gapni shakllantiruvchi vositadir. Lekin egalar gapda tushib qolishi mumkin va uni ishtirokiga ko'ra biz gaplarni egali va egasiz degan turlarga bo'lamiz. Keyingi darslarimizda esa aziz o'quvchilar, biz sizdan ana o'sha mavzu haqida gaplashamiz. Keyingi darsda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.